Endi şu bola yuruk dunyoga tug'ilgandan keyin yana hakim, xabir, alim, sami, basir bo'lgan zot eni ko'rib, eni bilib, eni rahmat qilib, onun hakim bo'lganligi uchun damal mushunda onaning oshqozini bilan bolaning kindigining o'ttirisi tumudan ketib qolgan uzuqlikni uzib, onaning amchak tarafi bo'laydi. Qurib ketgan amchak tutishadi. Buluq chiqsa boshlaydi. Buni kim qildi? Oshqozonning tarifi ochiq topsin, tatliq topsin, quyuq topsin, suyuq topsin, nima topsa onu yeyishni bilir. Qizilon gerçekten oshqozon o'tib ketgandan keyin eni idora qila olmaydi. Enada cho'ng tarat va, enada kichik tarat va, enada qip-qizil qon va. Oshundoq narsadan qandiq etib oppoq. Sifat jihatda ya qonning eninki, rengi jihatda ya suydikning ya aqtaratning asiri yo'q. Cho'ng taratning qandaqligini bilamiz. Kichik taratning qandaqligini bilamiz xoladiki. Shuningdan onaning amchak tarafiga faqat asar yo'q. Rengida ya sag'rab qolmaydi, ya qizarib qolmaydi. Ya ta'mida, ya suylik etmaydi, ya aqtaratga qand etmaydi. Ya puroqda, ya cho'ng taratning, ya kichik taratning qondan puroq yo'q. Holatda sut nimish chiqdi. Gap bormikan? Islom dinining gibi bormikan? Buni nima deydi dunyo? Dunyo olimlar nima deydi? O'sha islom diniga, Xudoning zoti oliysiga, Muhammad alayhisolamning nubuvvatiga inkor qilayotgan maxluq nima deydi bunga? Gap qilsin demoqchi biz, juma. Gap qilsin, murojaat. Butun dunyodagi islom dinining g'ayri dunyo ko'z qarash turayotgan barliq xato dunyo ko'z qarash, mayli xristian bo'lsin, mayli katolik bo'lsin, mayli buddizmli bo'lsin, mayli dahrizm bo'lsin, hammasiga murojaat, islom dinini qabul qilib olsin. Hammasiga ogohlantirish, xato ko'z qarashga yonsin. Gap bor bunda. Bo'lmasa ma'noga yuqori gapiga javob bersin. Endi kim qildi? Xudo shunday deyapti. Va inna lakum fil anami la ibratan nusqikum mimma fi butunihi min bayni farasin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin deyapti ya Xudo. Va inna lakum inshallah, va inna jazmanki sirga va inna lakum fil anam bo'yin chor payda la ibratan cho'q bir ibratni shva va nasihat qabul qilish va la ibratan nusqikum tafsili bayoni nima? Biz so'rayotimiz silni mimma amda bir narsani kepi butun mimma fi butunihi shu chorpayning qo'shig'ining ichidagi shu chorpayning qirining ichidagi shu qirining ichidagi narsani so'rayotimiz labnan xolisan sa'igan lisharibin labni sut xolis nayt sifatlik sa'iq nayt tamlik bu ishchilar uchun shunday so'rayotimiz nimaning orasidan alqi min bayni parasin va damin alqi paras tezakning shinning ichidan qon qip-qizil qonning ichidan shunday narsaning ichidan biz sizni chekilib chiqarilgan oppoq sifatlik tanlik sudan so'rayotimiz. Shuningda sizga nihoyatda Allohning borligi va uning birligi va uning insonlarni tirgiza oladiganligi, uning har qanday ish kuchiydiganligiga ko'z qo'ygan bir cho'ng dalil va nasihat qabul qilish ma'noda. Seni shuni o'qib beqinglar. Kim qila oladi eni? Qandoq kishi bedidan, samandan, halabdan ishlab chiqara oladigan, dunyo ishlab chiqarsin murojaat, halabdan ishlab chiqarsin, bedidan tashlandu, bu shunday shupuq shaltoq degan, shabaq shaltoqdan cho'ng ishlab chiqargan, ter ishlab chiqargan zavodni dunyo ijod qilib, ba o'tni, Xudo yaratib qo'ygan ko'ktatni, ba samanni, ba bedini chakirash zavodiga tashlasin, ana ayadan chiqsin. Yapmayadi. Yeni biz, yeni şu muzayga, yeni şu nimaga, sog'liqqa, yeni şu nimaga, o'shkiga, o'shkiga mushna muhtoj. Ening og'zidan kirib, ening oshqozoniga kirmaychilik, ening tarikiga ishlab chiqarilmaydi. Samanning tarikidan ishlab chiqarilgan zavod eshkining qisig'iga, eningdan boshqaniki yo'q. Ashbahoyinda ba, sizda ba erkigi yo'q. Xudo, mana deyapti, buni kim dedi? Kim deyali dunyoda? Manda ilg'or tavini kim qo'ya oladi? 14 asr burun degan buni. Xudoning omis bukan besot deya dunyo buni. Mana gapsin juma. Ba materialni, ba oltinni, ba kumushni, ba polatni bu narsani murakkab qilib, bundaq sanoatni kashf qilganligimiz bizning iloh darajaga ko'tarilib ketganligimiz emas.
Bu bizge koygan Xudaniki, bizge insan koygan kabiliyeti, bizdeki hususiyet, bizdeki artıkçılık. Şu narsani keşf qilishing uchun oltinni hammasini oltin qilib pishqina ayyordik, hammani tushqatgan miskina ayyordik, hammani misqatgan kumushga ayyordik. Hele bu yerden küme, hele bu yerden tümü. Hele bu yerden mis, hele bu yerden tuç. Oyda çıkıvatkan nime dese, vaadimiz hameşe. Xuda bu şundak, dünyanın kelgişine, insanların seviyesi esip, üzerine menfaat için, hizmet kısasın için, Allah'a da cahit koyan hameşe. Bak hameşe'ni kıvatımız. Dünyada hameşe yapıp bakmadı. Hameşe istemedi cuma. Bak hameşe'ni kıvatımız ya onu. Ben geldiye sıkılanmadı cuma ayıplarını. Bu şırak kören öylika, acep cimtirpersak, hiçbir namazımızda okuyla desek, acep körenler, cepnin namaz boş okşaydı. Bunun da baş gep çıkmayla okşaydı, acep bulup körenler gitti ya bu da. Gep hayatı, piçine buzmağın gep avcıma. Otomatla okudak üyetimiz zaten. Demek biz hem boşuna karab, biz hem o nimini gibimiz bir şey berabersak hem bu ikinci baskıçı uzukluğuna bir şey demiş kandı. Kandı getip, bala tug'ilgandan keyin onaning oshqozini ham bolaning kimligidan manavatgan ozuqni onaning amchak tarafi bo'ladi. Nima uchun sut bilan sug'adi? Nima uchun onalar ozuqlantirdi degan yakillik bizga yana rahmat qildi. Tug'ilgan aman insonning ki farzandi onadan tug'ilgan soatda cho'nglar yeyotgan go'sht, cho'nglar yeyotgan non, cho'nglar yeyotgan ozuqni oshqozini kirsa, uning tarkibidagi ozuqni çekerek hep kalınan kabiliyet yok ki. Aciz olmak için Xuda rahmi kıldı beni süsüyle temizletmedi. Öyle kim kıldı? Öyle bilmesi kılandı. Tokadına mışık çıkmadı. Yani bilmesinden mışık çıkmaydı.